Odamlar. Takani 50 kilo, 60, ko'p qilsang 70 kilo qil. 100 kilo taka qilyapsan. A buni kim ko'taradi? Ustiga ho'kiz terisini qolab qo'ysan. Undan ko'ra ko'pkari berma. Bu chavandoz hammasi birovni otasi, birovni o'g'li yaxshi ko'rgan. Buni ertaga hammasi грыжа bo'ladi, Gimolay bo'ladi, otlar ishdan chiqadi. Boshqa hech narsa bo'lmaydi. Seni bergan o'rgilay bitta tanangdan, toyingdan seni. Ilgari ham ko'pkari bo'lgan. Chavandoz takani yerdan ko'tarsa, egarga chiqib ketgan. Ya? Ha, muncha berdi, tuya berdi, toy berdi, bunaqa narsa berdi. Takasini tortib ko'r uning 100 kilo. Menman degan Qashqadaryoning zo'r polvoni mishayib ketyapti yerga kirib. Taka bundan keyin mana ko'pkari federatsiya e'lon qilyapti. 50 kilo. Undan qo'lga chopiladigan, ipga chopiladigan.